Barchaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va biz muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. Mana 24-oktyabr hafta kuniga payshanba Norin avtomashina bozoridan o'rtoqlar sizlar uchun Matiz narxlarini ham chiroyli qilib obzor qilib ko'rsatib o'tishga harakat qilaman do'stlar. Video oqsa bittadan like bostiringlar va kanalga obuna bo'lmaganlar podpisa tugmasini bosib kanalimizga obuna qilib qo'yinglar. Har bozor videolarni qo'yib boryapmiz do'stlar. Sizlarda ham sotiladigan mashinalar bo'lsa bemalol bizga murojaat qilishlar mumkin. Onlayn reklama qilib beramiz. Juda ko'pchilik obunachilarim Toybekjon shu kanalingizga joylab bering, sotiladigan mashinam bor deyishadi. Juda ko'pchilik onlayn reklama qilib uyda o'tirgan holda avtomashinalarni sotib beryapmiz. Bemalol sizlar ham ushbu xizmatimizdan foydalanishlaringiz mumkin. Uchun mana shu tepadagi raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Telegram kanalimizga ham o'tib obuna qo'yinglar o'rtalar. Telegram kanal ham ochib qo'yganmiz. Mana ekran pastida Oybek Uz qo'shib yozasizlar. Pastki chiziqcha avtoelon zili Telegram kanalimiz chiqib keladi. Sotilgan mashinalarni va bozorga chiqmagan mashinalarni va ushbu bozorlarni lokatsiyalarini ham Telegram kanalimizda topishingiz mumkin. Do'stlar, mana bozor avjida, Matiz bozorini hozir bir chekkadan egalar ruxsat bergan chiroyli qilib obzor qilib ko'rsatib ketaveramiz. Birinchi bo'lib o'rtoqlar sizlarga arzon narxda Matizimizdan boshladik. 2003-yilda ishlab chiqarilgan Matizimizdan boshladik o'rtoqlar. Motor, korobka umuman ishi yo'q deyishyapti. Mana ko'ringlarchi, qiziqqanlarga hozir bozorda turibdi. Savdosi ham rasha qiziyapti, ammo sotilib ketib qolmasa do'stlar, mana telefon nomerlari hammasi ma'lumotini olib beraman do'stlar. Mana ko'ringlar, puli ham anchagina qulay, tikoni puliga bo'lsa berib yuboraman deyishyapti do'stlar. Mana salon holatlari, tomlari ham shu alkantara kolonkalar, o'rtoqlar magnitofon, hamma yoq bor ekan do'stlar. Temir gazlarigacha qo'yib qo'yilgan ekan o'rtoqlar. Temir gazlari ham bor, shu omasirovga o'tib qoldi deyishdi. Kelishib qolsak gaz balonini ham almashtirib beraveraman deyishyapti. Narxiga do'stlar 2,5 ming dollar kamaytirib beraman deyishyapti. Hop, siz obunachilaringizga bo'laydigan 2,200 dollar naqd sanaganga beraveraman, shu ichida gaz balonini ham almashtirib beramiz deyishyapti. Hop, mana balon holatlarini ham ko'ringlar, balonlari ham yaxshi holatda. Xo'p, hujjatda muammo yo'q, generalniy оформление bo'laveradi. Generalni bo'ladi. Bo'ladi, o'sha mana. Telefon nomeri nechi edi? Telefon nomer batareya yozasiz. Nechi edi? 93lik. 215 33. Shu nomerlarga do'stlar, mana bemalol aloqaga chiqib o'rasizlar, ma'qul kelsa. Aha, assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamaysizmisiz? YouTube'da. Aha. Yuzim endi haliga nimasini olganimiz. Kanopkami? Ha, kanopka olganmiz, ha. Bolani 90-chiligini qaldi. Kechqurun rosa o'sha ko'rdim. Mana chusni videosini ko'rdim. Ha, ha, kecha chusga boruvdik, kecha ham. Standlarga chiqdi. Kanopka olganimizmi? Ha. Bitta yarimta foydali ishi bo'ldi. Qani bugun bozor ko'ra ochildi, mana bitta yarimta Cobalt modellar bilan. Bugun ko'rishadigan. Aha. Ha, yaxshi aka. Hozir olamiz Cobalt modellardan ham bir syomka qilamiz hozir. Matizlar so'raganlar bor, chunki Matizlarni ham bir ko'rsatib ketay. Ha, mana do'stlar, ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar, mana 2200 oxira. Bo'ladiganim naqqa berib yuboramiz deyapti. Ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar mana. Ketdik endi o'rtoqlar, biz navbatdagi Matizlarimizga o'tib boraveramiz. Bu yoqda ketdik. Bir chekkadan so'rab bilib kelaveramiz mana endi Matiz so'raganlarga. Aka, siz ham Matiz ko'rsak bo'ladimi? Nechi yil aka buni? 2010-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Matiz, 3 porshina benzinda. Hali gaz ham o'rnamagan. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi 10% bor. Lekin o'tar kaltak sirashni yo'q, ha? Suyagi butun. Suyagi butun. Xo'p, qancha yurdi aka endi bu? 245 ming atrofida yo'l yurdi. O'rtoqlar, mana salonlarni ko'ringlar, oynaklarimiz kinovka ko'rib turibsizlar, ha. Mana 241 ming yo'l yuribdi avtomobilimizni. Salonlari ham yaxshi, gaz o'rnamagan hali, benzinda mashinamiz. Orqasini ham tovachaylikchi. Mana. O'rtoqlar, bu yoqni ko'rishlar mumkin. Bunga tegmaydimi? Tegmasa kana. O'rtoqlar, mana choklariga e'tibor beringlar, choklari ham. Pollari ham yaxshi holatda turibdi mana. Hali gaz umuman qo'yilmagan, benzinda yurgan avtomobilimiz. Aka, nechi pul bu narxi? 3800 ozgina kamaytirib beramiz. Faqat naqdmi? Yo, variant ham bormi?
uzağı bir ayga dostlar yetmeye koyganlığa geliştirip bir oraman dişeyat bana. Kuruyla kaç atrafı da biter deken nakka? 35 üç yarım atrafı da geliştirip. Atrafı da 35 kutu bir aramız için. 35 kutu bir aramız için. 35 kutu bir 3 bile 3 yarım arası da naksana genge ortalık geliştirip birileri. Hüccatta mamma yok. Generalini, afarmilini buladım. Fakat 35 kutu. Afarmilini egen. Hop, telefon numarı. 94'lik 663 33 13 ha şu nömrələrə düşsə mənə məqul kəsə əlaqəyə çıxıqlar. Aka bazarı bilsin, xohlasa telefon qılışadı. Hop, dostlar getdik. Biz növbətdəki matis. Bu kimdən ekan? Xo, oppoq rəngdəkindən görəylik ha. Keyin az barda oylardan ham görəmiş. Matis kimdən ekan bu? Ha, satıldımı? Hop, alıb getibdi, bopdı. Barda oydu görelim. Kani. Sıla da banka matiz. Haa, hop geçti. Haa, bop top. Boy bey güzünü. Selamun aleyküm. Yaşım siz, serçe mi? Sizim sıla ki? Yaşım siz. Haa, rahmat. Rahmat aga. Hop, oldu. Hop geçişti, hop geçişti, hop geçişti. Hemen hop geçişti. Atası da mı bu Matiz? Ha? Sizler de mi? Ha. Kurşay buladı mı? Ha, benim oğlum. Niçin şeyle ki? 12. 12. 12. 12 ha? 12. Ha, 12. yılda işler çıkardıkken ortalar. Matiz avtomobilimiz. Kanak indi kraskeler buna? Kraskesi 10-15 faiz kraskesi. 10-15 faiz mi var? Ha? Motor, kanaka? Motor, hadavoy, kalıpkalar, hamısı yapıyor. Ayıp kemçiliği yok ha? 100% cevap veririz. Ha, oldu, taptım. Bana. Yoksa kuruyla açı? Artık genemmez, böyle gem kalıp. Öz izmini bürgen maşına? Yok, özüm dinme gem. Ha, öz izmez mi? Ha, bu oldu. Motorda kemçiliği yok dışı yaptı. Kraskası neç faiz indi? 10-15 faiz. 10-15 faiz kraskası var. Dostlar, mana salonlarını kuruyla apşip gelerimiz. Oynaklar kinopkede, kuruyla teşlap koyulup da. Mana kalonkalarımız var. Gezler oruna gen. 65 değerlik temir gezlerimiz var. Mana ortadan uyu görünüşü. Çıralı. Ortadan görünüş kameralarımız var. Mana bu tamamdan uyu görünüşü. Hazır, hemen kini bilerek için. Hiç bildiği şey yaptı ki. Neç pul deyapsiz? Bunu bir tur mu diyeyim ben? Tur mu? Kim bu? Kim bu? Uzak kılışmadın mı hala? Aha hareket bu aha bu diyeyim. Kança kılıştı ha? Ama ki? Ya indi. Nak buldu mu? Kilişe varım. Kilişe varım. Turdan şüphe edersiniz? Ha turdan şüphe. 3 yarımdan çi? Ya indi 3 yarımdan şüphe. 3 yarım atrafı da? Ha atrafı. Kilişleri birazsız mı? Bu oldu. 3 yarım atrafı da kilişleri birazsız. Fakat nakka satalımız ha? Variant yok, partilerim yok ha? Ucatta mamma yok. Generalini kibir orası mı? Generalini kibir orası. Generalini bol orası ortalığı. 3 yarım atrafıda makul gegenge bana telefon rakamıyız. Telefon 94'lik. 94'lik. 153. 153. 19. 19. 35. 35 ha? Şu numaralarda dostlar bana makul kisi alakaya. Çık orası da. Kalkılagın ustasını yapıp gidip minip görüp tekşir olur orası ha? Bilim ola. Yoksa bana tip pasta durup bereket kıvalışıyla mümkün. Bu oldu. Ama ki bazı arzı bilsin, doğalasa telefon kılışıyordu. Hoş. Nöbetteki matizlerimizi götürmemiz dostlar bana. Hoş. Büyüyen bazar gülü yaptıyken. Bazar gülü yaptırıkça adamla aldırırsam kimi. Sıla da ama ki matiz. Neçin çiğil kurçayı bulur lan? Neçin çiğil? 2000 tur ha? Hop, 2004 yılda işler çıkarken dostlar nöbetteki matiz avtomobillerimiz. Kraskeler kanak hake? 50-50. Hop, motor, rastgele yok. Hadavuylarım yakışı. Benzin, gaz da. Benzin. Benzin de. Ha? Hali gaz, gaz kullanma gel. Benzin de ortalar. Bana, motor kısımlarını kuradırken bu şey. Benzin de avtomobilimiz. Hop, bana. Hop, ana kuruyulacı halatı yaxşı, balonları orta halatı. Hop, salon neyim kursat bu ya orada. Ben ortadan umuyu korunuşları. Zadni kameralarımız geçe var. Ha? Şumke bugün. Şumke bugün.
Bolni şunke bo'lgan ekan do'stlar. Nech pul deyapsiz ekan? 2800. Tam bor. Nech pul? Pul degan, naqqa sotamiz-a demak. Ha? Variant yo'q, barter ham yo'q. Nech pul bera olamiz ekan? 2.5 dan tushadimi? Shunga bo'lmaydimi? Naqqa 2.5 naq bitta sanashga. Telefon qilish yo'qmi? O'rta olaman. 2.5 naq sanaksalar, menimcha berib yuborsa kerak. Akamiz hozircha savdo bo'layapti ekan, mana bozor qilishyapti. Shuning uchun ikkilanib o'ylanib turishibdi. 2.5 atrofida bo'lsa, mana aloqaga chiqasizlar. Telefon nomerlarini olib beraman. Xo'p, mana salon orqalarini ko'rsatmadik. Salonlari. Ettege. 2.5 atrofida bitadi, naqd puli bor ekan. Tepara. Telefon raqamingiz 93. 93lik. 948. 89. 89. 19. Do'stlar ma'qul kelsa shu nomerlarga mana bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Aka bozorni bersin, salomat bo'ling. Shu to'la mana bu tomonda ham Matizlarimiz. Matiz bozorida odam ko'p ekan lekin. Anchagina bor ekan Matiz bozorida. Tiko. 2.5 2003. Mana o'rtola Tiko. Telefon nomerlari. Sizlarda amaka Tiko? Tiko. Egasi yo'q shular. Nima qilavering? 2.5 kami bor deb yozib qo'yishdi o'rtalar 2003. Ma'qul kelsa ana nomerlari ham murojaat qilaverasizlar. 38 mana Tiko yana. Ash Tiko ko'rsating deganlar bor. Ash qiz barda o'ydan ko'raylikcha. Siladami aka? Ha, odam egasi. Nech pul deyapti ekan? Bilmayman, so'rab ko'rmayman. Ha, so'ramadinglar hali. Aka Tiko, nechchilar? Siladam Tiko, nechchilar? Nech pul deyapsizlar? 25 million, kami bor. Faqat naqdmi? 20 dan tushadimi aka, naqd puli borga? Tepadami? 20 atrofida bitadimi? Undan ham tepada. Ha, o'rtoqlar 20 dan ham tepada ekan. Demak, shu 20 bilan 25 orasida bitadi aka. Xo'p, hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Yo'q deyapti. Yo'q deyapti. Siz ham klient, ha? Ha, o'rtoqlar mana ko'ringlar, tikomiz qayib qizalagan, olovrangda ko'ringlar. Yaxshi baho. Aka, hujjatlari yaxshi mana. Motorlari yaxshi, benzindami bu? Benzinda. Mana o'rtoqlar, tikish qo'zlari bo'lsa ko'ringlar. Xo'sh. Yaxshi. Endi kraskasi bor shular? Ha, polni bo'lgan, ha. Polni kraska bo'lgan. Telefon nomer qo'yib ketinglar aka. Nechi yil? 90. 4lik. 451. 0008, ha. Shu nomerlarga do'stlar mana tikish qo'zlari bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. 2 bilan 2.5 millionda orasida, 25 bilan 20 millionda orasida bitadi aka. Bo'ldi. Xo'p, ketdik ana o'rtoqlar. Tikish qo'zlariga mana tikolarni ham ko'rdik. Endi ana shu narx qatorga ham o'taylik Matiz bozoriga. Xo'p, tak, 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 tum, tum, tak degan qo'shiqlar bo'larmidi? Shuna kayfiyat ko'tarib sekin yuraveramiz o'rtoqlar. Mana tomonda Matizlarimiz mana shu qatorda ham bitta ko'rib chiqaylik. Mana Matiz. Aka sizdanmi Matiz? Ko'rsak bo'ladimi? Nechi yil? 2010 MX89. MX89 2010. Yurgani kraskasi. Kraskasi ishini o'zi nasib qilib bo'lgan. Hop, yarmi. Hop. Xo'p, oldi orqa choklari butun. Gidravlika ro'y, super konditsioner. Temir gaz 2032 yilgacha. Hop, motorlar ham zo'r, adovlar ham qildirilgan. Nech pul deyapsiz? 3700 kam bor, tushdingiz. Maqin, rastop. Anaqa. Eshiklar ham anaqa. Kinopka. Ha, kinopka.
2010 2010 11. 2700'den düşüyoruz. Düşüyoruz. Çünkü bu malada mı? Nak bedde de sen aşkın. Evet. Koşamız mı? Demek 3300 yarım arasında bir tane daha ki. Bu oldu. 3300 yarım arasında olsa da olsa bir tane diş yaptım. Boşlarımız kolatı. Arça bolon hadi oylarım. Yaşı kolatı diş yaptı. Ha, mana salonları oynaylar knopkada. Hop yürgeni 363 3000 yo'l yuribdi mana. Yo'lik, ko'rik, chexollarimiz joyida mana. Qizqonlar bo'lsa ko'rishlar. Mana. Aka faqat naqdmi bu? Variant o'g'a. Qulodiroqlarga chaqa yetmay qolgani bir oyga bo'lsa ham. Bir oyga qo'yib beriladi-da, bir oyga bo'lsa qo'yib beriladi-da. O'zining nomimizda dokumentdan qatoriga. Kerakli bo'laradi. Ha, bo'ladi. Telefon raqamingiz. 97206445. Bo'ldi. Shu nomerlarga do'stlar mana ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar. 3 bilan 3 yarim orasida bitadi-da, aka. Bo'ldi, aka, bozorni bersin, salomat bo'ling, do'stlar nima bo'lsa-da. Matsiladami aka? Ha, o'sha kelik, yo'q qilaydi. Ko'rsak bo'ladimi aka? Yo, savdo bo'lyaptimi? Ko'raylik. Menimcha baraka qilishyapti-yu. Matizam zo'r mashinada. Hop, bo'ldi. Bozorlariga xalaqit bermaymiz, o'rtoqlar. Matiz bozori ham mana ko'rib turibsizlar. Ajida. Yo, Spark bozor. Sizlar dami kematiz? Nechchi yil buni? 9. 2009. 192. Hozir. 1 minut, 1 minut. Xo'p, do'stlar, davom etamiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Matizimizdan boshladik. Aka, yurgani kraskasi qanaqa endi buni? Краска полный освежитель, да? Освежитель болган. Энди удар калтагини устасини алып кеп текшириб олади, да? Мотор канака ака? Мотор яхши, чакинглар. Мотор яхши, тутта расход йўқми? Расход йўқ, а? Адвои, адвои нормальный, адвои қилинган. Адвойлари яхши дешяпти. Балонлари янги экан, а? Балонлари янги тутта. Тутта балонимиз янги ўрталар мана, кўринглачи. Каталог полный апшиб кеган. Хўп, мана. Gazi bor. Salonlarimiz gazlari ham bor deyshat mana. Patologlar apshib qo'ygan kolonkalarimiz. Leroling ko'rik. 65 talik temir, ha? 65 talik temir video registrator ham bormi? Yo'q. Yo, zadni kameralar, xolosmi? Montaj qilib qo'yilgan o'rnatish kerak, yo'q. O'rnatib qo'ylsa bo'ldi ekan, ha? Xo'p, necha pul deyapsiz aka buni? Puli 3100 kami bor. 3100 kami bor. Generalni bo'ladi. Generalni bo'ladi. Faqat naqqa sotamizmi? Variant barter yo'qmi? Barter bo'lsa kelishaveramiz. Barter bo'lsa kelishaveramiz. Misol uchun 2000 puli bor, qolgan 1 oyda berishga. Kelishaveramiz endi. Bo'ladimi? Bo'ladi. Ana, 2000 pul borlar ham, demak, xijolat qilmay telefon qilishaversin, ha? O'rtoqlar mana 2000 puli borlar ham 1 oyda qilib beraman deganlarga, qolganini mana 1 oyga qilib beraveramiz deyapti. Hujjatim bormi? Yo'q, generalni qilib beraman deyapti. 4 ta balon yangi ekan o'rtoqlar, mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, naqqa 3 dan tushamiz, ha? Tushamiz 3 dan. 2.5 Uşa o ikarım nasıl üç kilişemiz o ki ikarım bile üç orası da ha ikarım bile üç orası da inşallah kiliştire bir aramız dostum ana makul kese telefon rakamı 95'li 95'li 221 95 16 221 95 16 16 rakamı gel dostum ana bir bunal alaka geç kurusu kilasla kurasla ustanızdan menep kurup yoksa tepesi dur bana bereke kıbal şeyle mümkün Aki pazarız besin salamat bölün darası telefon kılışa da Xo'sh, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sarchimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sarchimisiz? Rahmat, tuzimsiz. Rahmat aka. Ha, shaydamizda, lekin syomkada. Yaxshi, xo'p, aka, rahmat. Xo'sh, o'rtoqlar ketdik. Mana bu tomonda Matizlarimiz. Matiz bozorida ancha odam yurib qopti. Savdosi yaxshi Matiz bozorimizda. Tak. Qani bizga arzonroq matizlardan ko'raylik bir ha yana. 2500, 2000 dollarlarga. Voy, sotamizmi buni? Necha yil? 8. O'rtoqlar 2008-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi matizimiz. Qanaqa endi kraskalari buni? Yaxshimi? Necha foiz? Kraska. Qo'lli kraska. Udar kaltagi yo'qmi? Udari? Yo'q.
Xo'p, budar kaltak yo'q deyapti do'stlar, mana ko'ringlarchi. Salon holatlari. Benzinda, gazda? Metan, ha? Metan gazimiz bor o'rtalama. Ko'ringlarchi, molochniy rangda Matiz avtomobilimiz. Xo'p, motor rasxot yo'q. Hadoylari ham yaxshi, ha? Nech pul? 2,5 ming. Kami bor. Faqat naqdmi? Naqd ham. Variant ham bormi? Qancha puli borga? O'qam gaplashaman. O'qam gaplashadilar deyapti. Demak, variantga bor. Xo'p, naqqa qancha atrofida? Qani akangiz? A bol telefon raqamini beringchi, akangiz bilan telefon qilishadi bo'lsa. Nechchi? ¿93? 400? 400? 05? 26? 1000 dolar pulu var ya, kagana kibir alalım mı kendine? Pulu var mı? Gelirse pulu var mı? Pulu ortalama, 1000 dolar pulu var ya, var ya, kibir alalım kendine. Şimdi ekeler bana yapacağız lağını. Telefon var kali. Hop, oldu, gittik. Snapchat'daki. Ne çiğli hake? 13. Kaç yurda? 178. Hop, kiraskasi bitta ashkariladan o'zdami? Ha, bu kiriloda. Qolgan joyi topdingiz, ha? Hop, motorlar qanaqa ekan? Gaz o'rnamagan. Benzinda. Benzinda. Hop, konditsionerlar bor, ha? Ishlaydi 100%. 100% ishlaydi. Ust qadovlari ham yaxshimi? Jim. Balonlari, do'stlar, boshda yangi de ekan. Mana salonlarni ham ko'ringlar. Salonlari, lilolin, ko'rik, chexol. Yaxshi. Spark rullargacha qo'yib qo'yishdi mana. Shumka yo'qmi? Polni shumka. Ha, polni shumka ekan, ha. Ha, shumka bo'lgan o'rtoqlar. Qaranglar mana. Nech pul deyapsiz aka? 4,5 ming. Kami bor, faqat naqdmi? Naqd. Variant batter yo'qmi? Bank qidirishimiz mumkin. Bank iloji bor. To'rdan chiqadimi aka naqqa? Naq pulu borga, to'rdan tushadimi? Ha, tushadi. Yo, to'rdan tushmaydi. Demak, to'r atrofida kelishtirib berasiz. Ha, to'rga ozgina ko'rishadi. Ha, bo'ldi. To'r atrofida kelishtirib beriladi. Generalni afarmleni bo'ladimi aka? To'lki afarmleni. To'lki afarmleni. O, batter yo'qmi? Yo'q. Yo'q. Faqat naq pulu borlar aloqa chiqarsak, hujjatdan muammo, kamchilik yo'q aka. Yo'q. Telefon raqamingiz? 93'lik 079 66 64 66 64 he? Şu numaralarda dostlar bana makul kesin alakaya çıkarsalar kogen gemçi lazım kelip görüp menip ustağınız bundan tekşirip yoksa bana tepeste durup belki kıvalı şeyler mümkün. Peki bu zararsız birisiniz, selamat olayın, doğal selamat olayın. Bunuz kimden? Sıradan mı? Bir an? Sıradan mı hakem attınız? Kurşe bulur adamı? Neçin çiğil hake bu? 2012 yılda ishlab chiqarilgan o'rtoqlar, mana oppoq rangdagi Matizlarimizdan ko'rsatib o'tamiz. Kraskalar qanaqa ekan? Narigi kirlo, qolgan joyi topdingiz? Ha? Sapachogida. Xo'p. Yurgani qancha? 300 ming. Motor, xadovi yaxshimi? Korobkalarda ayb kamchilik yo'q, ha? Minishga tayyor aka. Benzin, gazda? Gaz, benzin yuraveradi. Gaz, benzinda yuraveradi avtomobilimiz o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Matiz ishqibozlari bo'lsa 301 ming yo'l yuribdi. Mana chexollari. Salon 65 talik temir gazlarimiz ham bor. Kraskalari yaxshi, mana bu tomonlar top toza, o'sha oldi sapachogida bor deyshat, qolgan joylari top toza mana. Xo'sh. Aka nech pul? 4500. Kami bor? Kami bor. Bozor qilishmadimi hali? Ha? Bozori bo'lmadimi? Bozor bo'lib turibdi. Qancha qilishdi desa bo'lmasa aka? Hozir 3600 qilishdi. Bermadingiz? Yo'q, bermadim. O'jilga yaqinmi aka? Yaqin, demak 3,5 bilan deli yetmaydi deb xolosa. Demak 3,5 bilan 4 orasida bitib qoladi aka. Bo'ldi. General afanim bera oladimi? 3 yillik generalni ham beriladi. 3 yillik generalni ham beriladi. Gap bo'lishi mumkin emas. Telefon raqamingiz? 95lik. 95lik. 027 027 33 11 ha? Xo'p, bo'ldi. Faqat naqqa. Naqqa. Variant, barter yo'q ha? Yo'q, variantini ham yaplashadi. Qancha puli borga?
Endi gaplashamiz. Kelishamiz. Gidete bir 2000 puli barga barmi? Ha, chiqadi. Necha oygacha? 3 oygacha chiqadi. Uzoq 3 oygacha. Ana o'rtoqlar 2000 puli barga qolgan 3 oygacha variantga ham kelishib olamiz deyapti. Hujjatda muammo yo'q, kelaylik, qilib yuboraman deyapti. Ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar o'rtoqlar mana. 10 necha? 300 ni qancha yurgan dedi? 12. 12. 300 ni qancha yurgan? 300 ming yurgan. 300 ming atrofida yo'l yurgan mana Matiz avtomobilimiz. Ana do'stlar, ke bozorsiz bo'lsin, salomat bo'ling, duolarsiz telefon qilishadi. Xo'sh. Do'stlar, mana ketdik. Bu tomonda ham mana Matizlarimiz, bularning egalari nimagadir yo'q. Ana shu yerda bitta qizil bor ekan, barda o'ya ayollarimizga. Bitta ko'raylikmi, egasi bormi? Sizdami aka? Mana shu barda o'yda ham bitta ko'rib ketaylik. Bozorda bitta shikli o'zi ham aka. Assalomu alaykum. Tumsiz charchaymi? 2016. 2016-yilda ishlab chiqarilgan o'rtoqlar. Bozorda bitta Matizimiz, barda o'y rangda. 104 ming yurgan. Kraskasichi? Kraska bitta kapotda bor, shilinganiga sep. Oldi kapotda, shilinganiga. Xo'p, yo nimadirga tiganmi deyman-da, shilingan qirilgan. Qo'zg'almagan. Aha, bo'ldi. Almashmagan. Motor? Rasputlar yo'qmi? Rasput yo'q. Hadovlar ham yaxshi. Hadovlar yo'q. Gaz o'rnaganmi? Temir metan. Benzin gazda yuradi. Bu necha 3 poshinlar bu ham? MX'dan o'rtoqlar mana ko'ringlarchi. Gazlar qo'yib qo'yishga mana tayyor. Rasxodlar yo'q deyapti korobka. Mana o'rtoqlar ko'rishlar mumkin. Bo'shamagan mana radio. Bo'shamagan mana. Ko'rishlar mumkin. Xo'p, yaxshi. Mana kraskalarini ham ko'ringlar. Balonlari yaxshi ekan balonlari ham. Mana salonlarni ko'ringlar, salonlar holatlari ham yomon emas, yaxshi o'rtoqlar mana. Matiz bilaman deganlarga. Aka puli qancha endi bular? 4200 deyapsiz-ku, boramgina. 4200 dollar kamaytirib beramiz. Faqat naqdmi? Naqd. Variant barter yo'qmi? Bank bera olamiz faqat. Bank bera olamiz. Ko'rdan chiqadi naqd puli borga. Chiqadi. 3.5 ga bo'lmaydimi? Naqd bitta desa nima deydi? Tepasi. Tepasi. Demak 3.5 bilan 4 orasida bitadi. Faqat naqd puli borga. General bo'ladi? Yo'q, afarmilenegi o'rtoqlar generalni yo'q. Naq bankka bo'lsa yetmay qolganiga qilib yuboramiz deyapti. Telefon raqami aka? 93. 93lik. 242. 242. 7106. 7106. Do'stlar, ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar mana.